Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum qadrli obunachilarim. Vlog olishga harakat qilaman bu safar. Xullas, Toshkent vaqti bilan ertalab soat 8:30 bo'ldi. Biz Andijon taraf yo'l olyapmiz. Yo'l boshchi mana assalomu alaykum, hamma-hammaga yaxshimisizlar, charchayapsizlarmi? Komiljon, tanigan bo'lsanglar, Komil Vlogs YouTube kanalini yurg'izuvchi shaxslar. Aynan bu kanalda ko'pincha yordam mavzusida, ehson mavzusida ko'plab videolar qilinadi. Bugungi safarimiz Andijonga bir oilaga ehson qilish maqsadida ketilyapti. Ya'ni Komiljon o'zlari ko'p yildan beri og'rib yotgan ajoyib bir kichkina qizaloq Shukrona begimga o'zini yordam qo'llarini cho'zyaptilar. Barcha O'zbekistonda yashab turgan, umuman Rossiyada, Turkiyada, Koreyada ishlab turgan aka-ukalarimizga o'z minnatdorchiligimni bildirib o'taman. Mana shu chaqiriqqa labbay deb javob berib, qo'ldan kelgancha ba'zilari duo bilan, ba'zilari moddiy jihatdan yordam berib, befarq bo'lmaganlar uchun. Demak, vlogimiz. Demak, vlogimiz boshlanyapti. Azizlar, ora-orada safarimizni qisqa-qisqa qo'yib boraman. Sifat borasida nimaga sifat past desanglar, o'zimni telefonimga olib ketyapman videoni. Nasib qilsa yetib boramiz, xudo xolasa yaxshi video bo'ladi. Rahmat. Bu itler balonla hıdla yaptı. Var mı? Balondan şiren hıdla yaptı şirkini. Ya düzeltir mi kendim anne de? Ola per. Keyfiyet yok. Andijonga keldik. Adashmasam hozir kiramiz. Qizchani ko'rgani. Bugun olib kelishib shu yerga. Tayyorgarlik avjida. Maskalarni kiydik. Nevrohirurgiya odeleniyasiga bo'limiga ketyapmiz. Hozir juda ham bemorlar talaygina. Allohning o'zi shifo bersin, chunki baribir biz kasal bo'lsak tushunamiz, lekin bolalar kasal bo'lsa juda og'ir bo'ladi. Mana hozir kirib ko'ramiz. Mana keldik, odeleniyaga kirdik, bolani ko'rdik, sekin davolanish amalga oshirilyapti. Davolanish ishlari amalga oshirilyapti, sekin asalik bilan. Hozircha shu yerdamiz. Hozirroq yana masalani oydinlashtirgandan keyin yana siljaymiz. Qachon keldingiz bu yerga? Kelin nima kelganingiz? Kelaman sharoitimga qarab. Nima sharoit? Endi qaynam yotib qoldi. Bir dona kelinimni boshqa bir yerga qaynab yotadi. Bu yerni pul to'plab olay dedi. Boshqa yerga qo'yamadi. Keyin kapressiyaga ketdi. Pulni dedi, qaynam o'tdi. Yillar o'tib ketdi, bir yil o'tib ketdi.
soruldu sizden pulunu? Buldu, ben iki opam yetkilerimizde soramayken. Apresatla yerim etken, apresatla da şey bulamadı oldu. Kıdışız buladı, o biz onu karardık, koyadıkan yolu dedi. Çiftten herkesiyle buladı. Manajla çıkıp aldık. Doğrusunu aytaman, içimde bir judayam bir g'alati tuyg'ular. Sababi bolajonlarimiz, kichkintoylarimiz hech qachon kasal bo'lmasin ekan bu dunyoda. Mana bir kun yurdim. Komiljon bilan Xayriy Ehson dasturi bo'yicha judayam ko'p insonlar bilan suhbatlashdik. Judayam bir ko'p kasallarni ko'rdik, ota-onalari bilan suhbatlashdik. Albatta bu videoni ko'rganingizdan keyin senga nima qilib qo'yibdi? Sen baribir kulib, u qilib, bu qilib yurasan degan insonlar talaygina topiladi. Shu kommentariyada ham yozsa kerak. Aslida kulgu maqsadida biz kayfiyatingizni ko'tarishga harakat qilamiz, qisman bo'lsa ham. Ammo ekranni bu tarafida o'ylaganchalik hamma narsa hayot juda ham oson emas. Hammaga mana shu ehson berayotgan, umuman shu qizchaga, qizchani hayotiga befarq bo'lmayotgan insonlarimizga o'zimizni minnatdorchiligimni bildiraman. Qayerdan bo'lishdan qat'iy nazar, Rossiyada, Koreyada, Turkiyada Alloh umringlar ziyoda qilsin, ishlaringiz rivojlanib bersin. Barcha ushbu loyihada qatnashayotgan insonlarga Allohim sabr bersin. Niyatim ushbu qizaloq Xudo xolasa operatsiyadan keyin tuzalib, yugurib ketayotganda oldiga borib, sizlarga bir chiroyli bir video qo'yib beray va birgalashib Xudo xolasa ushbu kunlarni ko'rish nasib qilsin. Rahmat.